Assalomu alaykum. Sizlarga men Rahmon Urustan NL International kompaniyasiga keldim. Qo'shimcha zarbitik. Universitetni bitirgan 30 yoshga yetmagan qizlar, millioner, Rossiya o'zini shunaqangi mahsulotlarni ishlab chiqardi. 20 kun deganda 3 kilo vez tashaganimni o'zim sezdim. O'zi ish masalasida sog'lig'ini balansirovka qilish uchun kelar ekanda. 103 kilo vezim bor edi. Mana hozir endi 87 kilo mahdoga. Qonni yangilaydi. Soch to'kilishi uchun ham bor. Kimdir bilmagan holda biznesga kirib qoladi. Bir oyda necha pul topish mumkin? 450 ming. Ash puldi mana shu yerda o'tirib topsa ham bo'ladi. Har bir tadan klientini olib kelib, mana shu yerda ma'lumotni ber. 400 minggacha oylik olaman. Bu yerda biznes pul bor. Hamma mahsulotlarimiz halol, organizmga foyda beradigan vitaminlar. Katta daromad bizga yetib keladi. 7 ming, 8 ming menga qaytib keldi. Har oyda. Mahsulotlar ko'rsak bo'ladimi? Siz qanday o'tirasiz? Hamaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmon Urustam. Demak, do'stlar, Sankt-Peterburg shahrining Qoq senterdaman. Demak, Nevskiy prospekt 104. Shunaqangi krutoy joyda ofisi. Bu zira emas. Demak, men hozir NL International kompaniyasiga keldim. Demak, bu kompaniyani hozir maslaga ichidan ko'rsataman. Bu yerda ko'proq krasota, zdorovye, shu bilan bir qatorda qo'shimcha zarbitik pul ishlatsa bo'ladi. Ishdan tashqari yana pul ishlatsa bo'ladi. Undan tashqari uy mahsul, nu xullas ketdik ichkariga hammasini ko'rsatdim. Demak, do'stlar, kompaniyaga kelyapsiz. Assalomu alaykum. Sizlarga yaxshimisiz? Sog' bo'lasiz, kayfiyatlar. Savollarim ko'p. Bugun sizlarga beradigan. Birinchi o'zingizlar tanishtirsanglar. Qayerdan sizlar, kim sizlar? Shu haqida o'zgina ikki og'iz gap. Men asl Qirg'izistondan. Qirg'izistonning Qorasuv shahri. O'sha shahrdan. Bu yerga Peterga kelganimga 3 yil bo'ldi. Mana shu 3 yil mobaynida bu yerda mana juda ham yaxshi do'stlar orttirdim. Mana shu ishlarga joylashdim. Sog'lig'im tufayli kelganman bu kompaniyaga. Sog'lig'ingiz tufayli? Sog'lig'im tufayli. Ha. Chunki ajreniya bo'lgan, juda ham katta. Hozir mana yaxshiman, shuning uchun endi biznesni qilmoqchiman. Tuzuk. Boshqa ayollarimizga ham yordam bermoqchiman shu. Gap yo'q. Bo'z haqingizda ozgina ma'lumot bersangiz. Men ismim Umidaxon. Men ham Qirg'izistonning O'sh shahridanman. NL kompaniyasi bilan sentyabr oyidan beri tanishman. Mahsulotlar juda ham zo'r. Kompaniyaga kelishimdan asosiy sabab mahsulotlarning effektivligi, odamlarga yordam bergani, именно menda bo'lgan muammolarni bartaraf etishda yordam bergani meni bu kompaniyada именно biznes qilishimga sababchi bo'ldi. Tushunarli. Umid opa'ni mahsulot haqida gapiryapmiz-ku. Mahsulotlar ko'rsak bo'ladimi? Nima mahsulot bu o'zim qiziqyapman-da, misol mahsulotlar qanaqa? Mana siz ham sog'lig'im tufayli kelib qolganman deyapsiz. Qanday ozishmi, nima bu? Menga bir tushuntiringlar. Ketik o'zingizni. Demak, mahsulotlarimiz bilan tanishtiramiz. Kompaniyamiz eng birinchi odamlarga foyda beradigan, doim rezultat beradigan, oilani o'ylaydigan yaxshi mahsulotlar bilan hozir uje dunyoning 21 ta davlatida o'z ish faoliyatini olib boryapti. O'zbekistonda bormi? O'zbekistonda mana shu 21 ta davlatda faoliyatini olib borayotgan bo'lsa, nomer 1 O'zbekistonda bir oyda 20 ming dollar oylik oladigan liderlar bor. Yo'q. Bu liderlar oddiy ishdan kelmagan yoki oddiy odamlar emas. Bular bakalavrni bitirgan qizlar, universitetni bitirgan 30 yoshga yetmagan qizlar, millioner, juda ham katta pullarga ega bo'lib ishlashyapti. O'zbekiston sharoitida biz O'zbekistondan Rossiyaga pul topgani kelamiz. Ular O'zbekiston sharoitida mana shu mahsulotlarni olib, foyda ko'rib, bemalol ishlatishyapti. Juda katta tovarobot, dunyo bo'yicha eng katta tovarobot beradigan davlat bu O'zbekiston. Mahsulotlar odamga nima beradi? Menga shuni tushuntirib bering. Mahsulotlar odamlarni sog'lig'ini saqlab qoladi. Masalan, magazindan oddiy tayt bilan mif oladigan bo'lsangiz, uje hidiga allergiya bo'ladigan joylari bor. Bolalarga ham yuvib kidirsangiz, bir allergiya bo'ladi kojalari. Endi ana shu sog'liqni ushlab qolish uchun har bitta mahsulot, masalan, bu yerda mana для стирки, отбеливатель для, ну, детский стирка 0 yoshdan bola tug'ildi, uni usti boshi nima pelyonka hamma yuvib. Allergiyachki nimalar ekan? Hipoallergiya eko mahsulotlar, masalan, detskiy baby gel i konditsioneri. Oddiy kiyimlarga gel o'zim juda ham yaxshi ko'rib ishlataman, ham uzoq yetadi. Вот, например, кондиционер, endi sportivniy kiyimlarimizga sport gel. Вот. Tushunarli. Да, средства ishlatmasdan, hech qanaqa ximikat, damestiz yoki shunga o'xshagan, aynaga sepadigan biror narsalar ishlatmasdan faqat oddiy latani o'zida mana yaraqlatib tozalatadigan mana mashina uchun, da pol uchun. Mana shu mashina uchun hozir ko'rib qoldim shularni.
Bu lattadan köpçelik işletti. Bunu kanakla o zaman sotu olsam böyledi. Siz registratı bulasınız. Bunun için familiyemi, uçutu, pasportunu, danı, telefon, numar, elektron poştası, bu elektron poştası geri buladı. Registratı kılaman, sırazana şu numar bulan. A kak magazine kegen de sotu olsam böyledi? Magazin zakrıtıva tipa, kelet, ID numar, yok ki registratı bugün telefon numarı. A magazin yok bak, fakat öz ileriki lövüşü sotladı. Niyet, hamma üçün zakrıtıva tipa digene, siz albatta registratı bugün buluşuz kere. Kengine mahsulotlardan tashqaridan kelgan odamam ololi edi. Faqatgina kimidir nomeriga yoki o'zi registratsiya bo'lgan bo'lish kerak. Tushunarli. Tushunarli. Bular nimalar? Bular ham именно mana hozir Yevropa chiqib ketyapti. Ukraina bilan urush bo'lgani uchun Yevropa bizdan chiqib ketyapti. Yevropa mahsulotlarini o'zi dostavka bo'lmayapti. Mana masalan Fine Effect ekosredstvo для мытья посуды. Bu производство Германия. Ko'p ximiyalarimiz, даже sochgacha Germaniya mahsuloti, bu даже mevalarni yuvib yesa ham bo'ladi. Yuvib bolalarga bemalol haligi ustajicha yog'lamaga o'xshab qoladi, olma bir yaxshilab yuvib bolalarga bersangiz hech qanaqa ichiga bir sog'lig'iga ziyon yetmaydi. Shunaqangi mahsulotlarimiz yo'q bo'lyapti. Bular o'rniga Germaniyadan zakaz qilmaydi, dostavka yo'q. Shuning uchun Rossiya o'zini shunaqangi mahsulotlarni ishlab chiqardi. Bu mana masalan mana flakon. Bu Qol uchun. Qol uchun sredstvo. Oldin germanskisi bor edi, уже наличие yo'q. Shuni o'rniga Rossiya o'zinikini ishlab chiqardi. Bunga suv quyadi, aralashtirib turib, qo'llar yuviladi. Juda zo'r yupirib, yaxshilab qo'lni toza qiladi. Bu idish uchun. Buni mana idishga siqadigan joyini ko'ryapsiz. Bu uborka uchun, raspalitili bilan i bu именно oyna uchun. Och golubo'y rangda, mana именно eko deb yozilgan. Har bir ta mahsulotni tayda qayerda mana Rossiyada ishlab chiqarilgan deb yozilgan. Tushunarli. Отбеливатель. Bizda vanish ishlatamiz. Vanishni ancha munchasidan kachitvasi zo'r. Oq kiyim, dasturxon, rubashka, mayka hammasini yaraqlatib chiqaradi. И Fine Effect bu kastrulka. Krossovkalar, вот, krossovkam tagi oq bo'ladi-ku, krossovka kiyadiganlar. Mana shu qattiq jism uzoqqa yetadi. Mana shu bilan yaxshilab krossovkalar deysa, oppoq yaraqlab chiqadi. И вот universalniy salfetka scrub, любой joyda o'zingiz bilan olib yurasiz. Balkim stulda artkiz keladi bir joyda, uyingizni, mebelimi, kuxnyadami, любой joyga universalniy scrub без средств ishlatadigan scrub. И дальше була рация махсулоти крем-гель для душлар, гель для душлар, скраблар. Скраблар озишга, масалан, қорни бор, ортиқча целлюлита борларга скраб ишлатиб, устидан қалампирли гель ишлатилади. Нимага? Именно қорнини киргизиш учун. Қайерларда целлюлита бор, уже ўзи масалан, аёллар ҳам, эркаклар ҳам ўзини ортиқча целлюлит бор жойлардан уяладики, ашларда йўқотгани скрабда барнада юнасиз, настолько приятный хиди ҳам келади, маза қиласиз-да бунда. Масалан, қулупнойда жуда обожаю. И бу устидан албатта гель ишлатилади. Zubnoy pastalar ham, shotkalar ham bor ekan-da. Zubnoy pasta, shotkalarimiz производство Rossiya. Именно tishda og'izdan hid keltirmasdan oppoq qiladigan bir marta ishlatib ko'rgan odam уже boshqa kompaniyani, boshqa dar magazinni Colgate'ga almashtirmaydigan darajada effekt beradigan качественный shotkalarga e'tibor bersangiz, manaqa varsinkalari kalta-kalta prem tishning har bir joyini tozalab chiqadi, mehki emas, средний qattiqlikda. Tushunarli. Дальше мана игитларимиз учун гель комфорт после бритья, умывание. Биз көпчилигимиз дезодорант ишлатамиз да, қолтуқ астидаги хидларни йўқотгани, ёзда терлаганда шуларни йўқотгани дезодорант ишлатамиз. Оказывается, дезодорантни жуда ҳам ёмон томони бор экан, чунки у наоборот вирус топлар экан. 150 сум, 200 сум деган дезодорантларимиз хиди бор, химикат, арзон нарсалар наоборот топлар экан. У ana shu narsa bo'lmasi uchun bizda 3-4 yilga yetadigan dezodorant bor, bor yo'g'i 750 rubl turadi. 3-4 yilga yetadi. 3-4 yilga yetadi, qattiq jism, ho'l holatda surkaysiz. Даже vannadan chiqmasdan turib, soch artmasdan turib, uni shu ishlatsangiz bo'ladi. Ishlatsangiz bo'ladi. И mana kim oyoqdan hid keladigan bo'lsa, obufidan hid kelsa, kim oyoqdan hid kelsa juda ham zo'r germanskiy
Dezodorantlarımız. Kollagen ve şampunlarımız har xil yo'nalishga qaratilgan soch to'kilishi, bo'yalgan sochlar uchun povrejdionni har xil mana bu germanskiy mahsulotlar. Soch to'kilishi uchun ham bor. Soch to'kilishi uchun именно effekti qanaqa? Effekti juda ham zo'r. Ha? Effekti juda ham zo'r. Bizda eng ko'p men o'tganlar Moskvada ham именно mana shu mahsulotni sotdim. Eng ko'p sotgan mahsulotim sıvırtka для волос bo'ldi. Nima bu? İçinde 10 ta ampula bo'ladi. Masalan, sochga surkaysiz, taglariga, tomir bor joylarga surkaysiz, ana shu sochning to'kilishini bartaraf qiladi. Undan tashqari kimidir qayerdadir soch chiqmagan joylar bor. Ana shu piyozlarni uyg'otib, kal joylarni o'rniga, balki kimidir qosh yo'q, qoshga ham soqol chiqishi ham, ko'pchilik bo'yda bo'ladi, soqol chiqmaydi, ko'p nima qilishadi. Hozir minoksidilni nimalardir ishlatishadi, undan buni farqi nimada? Undan buni farqi bu qayerda ishlab chiqarilgani ma'lum. Sertifikati bor. Hech qanaqa organizmga zararli joyi yo'q. Hammasi qonuniy bunda. Qonuniy, bezopasniy. Tushunarli. Bezopasniy mahsulot. Tushunarli. Shunaqa. Bu razdelchi? Bu razdel endi uxod za litsom. Ayollar bilan bir qatorda erkaklarga ham juda ham kerakli mahsulotlar. Birinchi ryad faqat koreyski. Men sentyabr oyida kelganimda yuzim juda ham dog' bo'lgan. Mana shu dog'larni yo'qotib, vesim 100 kg bo'lgan. Mana shu vesni tashlab, shu bilan birgalikda dog'ini yo'qotish uchun именно koreyski mana shu очищениедан foydalanganman. Boshida sentyabrda kelganimda pulim yo'q, krem ola olmaganman. Yuzim quritdi, lekin dog'ini yo'qotib, yangi yuzga aylantirdi. Keyin kremlarni qo'shib boshladim. Yuzim hozir umuman boshqa yuz. Doy postini qo'ysak bo'ladimi? Albatta. Bomrasmiz avvalgi? Bor, bor. Bo'l tashlab beras doy postni qo'yamiz. Saqlanib qolgan ekan. Ha, shunday mahsulotimiz borki, enzimli pudra yuzdagi dog'ni hamda ortiqcha tuklarni yo'qotadi. Yuzdagi. Yuzdagi dog'ni ortiqcha tuklarni yo'qotadi. Ozgina neprijatniy hidi bor, kir sovuni hidi keladi ozgina. Da, tez-tez ishlatganda un bilan birgalikda albatta bizda Rossiya mahsuloti bo'lgan sıvırtka для идеального тона кожи деген сыvırtkamiz bor. Mana shu bilan birgalikda ishlatadi, yuzdagi dog'larni yo'qotadi. Kimdir yuzi quruqligidan qiynaladi, kimdir yuzi jirniyligidan qiynaladi. Mana shu hammasiga effekt beradigan именно российский mahsulotlarimiz har biri haqida alohida-alohida gapirib o'tsak bo'ladi. Общий уход за лицом. Bu yerda kremlar haqida aytib o'taman. Rossiya где-то bir noyabr oylarida bu mana shu mahsulotlarni ishlab chiqardi. Mana shu yerda kashmir va dnevnoy krem botoksi podobniy. Hozir ko'pchilik kosmetologlarga boradi, botoks qildiradi, yuzini tortiradi. A mana shu regularni, mana shu narsa, mana shu kremni ishlatib yurganda yuzga botoks effekt beradi. Borib operatsiya po operatsiya qilishardimi, shuni surkaysiz. Da, da, da. Ortishib ketadi. Tushunarli. Вот uglli maska yuzida ugrisi bor. O'spirin bolalar uchun, yosh kattalar uchun ham albatta yuzida ugri, notokisliklar bor joylarga juda ham zo'r skrabimiz bor. Da, skrabimiz. Bu razdel nima? Endi bu razdel kompaniyaning eng asosiy maqsadi oila a'zolari, oila ayollar, erkaklar, bolalar hammasi sog'lig'i uchun kerak bo'ladigan mahsulotlar. Ha, demak bir chekadan boshlaydigan bo'lsak, smuzi. Smuzi beremini ayollar ortiqcha vesini tashiyman nima bilan yordam berasiz deding. Birinchi o'rinda smuzi taklif qilamiz. Chunki smuzi ko'proq klichatkadan iborat, tabiiy narsalardan iborat, ichsiz ham juda ham priyatli, masalan, klubnika arbuz, kivi seldere, tikva lepixa, naturalni narsadan bo'lgan, buni ichadi, organizmdan ochok ketadi. Semiz odamda ichi jir, usti suv bo'lar ekan. Birinchi biz suvni chiqarishimiz kerak. Emizikli, karmiyashi bo'lmasa, boshqa mahsulotimiz bor, unga ham yetib boramiz. Agar emizikli, homilador bo'lsa, именно mana shuni tavsiya qilamiz kokteyl bilan birgalikda. Xo'p. Bu kokteyl da tayyorlab ichiladi. Bu smuzi. Smuzi degani mana yaxna ichimlik degani. Sovuq muzdek yaxna ichimlik degani. 100 kaloriya beradi. Tushunarli. Bular nima bu? Bu butilkalarimiz. PH balans tonis butilkalarimiz. Bular sostavida minerallar bor, kristallar bor, kumush bor. Suvni shiddatli qilib juda ham tozalab beradi. Biz gram suvni ichamiz. Magazindan olgan suvlarimiz ham kachisvasiga ishonch yo'q. Atyok bo'lib yurasiz, yuragingiz quvvatsiz. Ana shu paytda bizga mana shu butilkadagi suvni har doim o'zimiz bilan olib yurib, sog'lom bo'lish uchun doim o'zimiz suv ichishimiz kerak. Toza suvni qayerdan olib ichamiz? Magazindagilarga har doim garantiya yo'q. Lekin krantdagi suvni shunga qo'yasiz, o'zida filtrlab axlatlarni ushlab qoladi. Yarim yilda almashtirib turasiz.
qilasiz kartridjini va har doim ichib yurasiz. Juda ham yaxshi yordam beradi. Bundagi suvni qurib qolgan gulga qo'ysangiz ham yashnab ketyapti. Nastolka effektivni yaxshi mahsulot. Pastagilarchi kompaniyamizda eng asosiy направление именно ozish yoki semirish bo'lsa, bilamiz, semirish ham kasallik, ozish ham kasallikda, ozib ketgan odam ham anoreksiya hisoblanadi. Именно mana shuni problemani yo'qotish uchun organizmga belok yetkazib berish kerak. Bizda 21 xil ta'mli belok bor. Bular kokteyl va sup shaklida. Masalan, shira umuman ichmayman deganlarimizga sup bor. Mana bu yerda limon biskvit, mango latte, Irish cream, даже карболайт, кофе, har xil mana kokteyllarimiz. Bular sut yoki suvda ichiladigan kokteyllarimiz. Ozaman degan odam bitta ovqatni o'rniga ichadi. Masalan, hozir zavtrakka turiblar, shuni ichsangiz 200 kaloriya beradi, 2-3 soatga sizni to'q tutadi. Bular sutsiz. Mana 3 xil mahsulotimiz bor. Fistashka, Irish cream, apelsin shokolad. Bular sostavida sut bor. Tayyor suti bor ichida. Tayyor qilib suv olasiz, aralashtirasiz. Da. Mana masalan, suti yo'q kokteyllarimiz 2,5 soatga yetsa, suti bor kokteyllarimiz 3 soatga yetadi. Vot shunaqa. Mana bu nima bu? Bu sostavida shakar qo'shilmagan. Insonlarda aytadi-yu, oq zahar deb shakarda aytadi. Umuman shakar qo'shilmagan orexovi pasta. Keta seriyasida ishlab chiqarilgan, juda ham shirin. Juda ham, juda ham shirin. Ertalab zavtrakni bemalol zavtrakka yesiz bo'ladi da. O'zi odamlarda ozishda eng Yevropada eng mashhur dieta keto dieta ekan. Oxirgi paytlarda keto dietaga alohida e'tibor berilyapti. Nima u keto dieta? Keto dieta masalan, biz odamlarni belok bilan ozdirishga yo'llanma beramiz. Keto degani bu sostavida mana e'tibor bersangiz 66% yog' bor. Yog' yordamida ozgina yog' ham kerak ekan organizmga, ozish uchun yog' kerak ekan. Men dietada vesim to'xtab qolgan vaqti sababini bildimki, men umuman 3 mahal kokteyl, 1 mahal ovqat yeganmanda umuman jirni olib tashlaganman. Sливочный масло, hech narsa yemaganman. Ana shuning uchun meni jirim to'xtab, vesim joyida to'xtab qolgan, jir yetishmaganida. Endi men mana shuni hozir o'zimni ratsionimga qo'shdim. Men rezultatga sira chiqdim. Siz avval qand necha kilo bo'lgan? 100 kilo. 100 kilo. Hozirchi? 77. Rezultat. Protsessi ishi davom etyapmiz. Вот яна коктейль. Сел неч килога бориш? 65. 65 ке. Бунга качан борасыз тахмина? Сентябрда 15 максимум. Да? Харакетте. Уже биласыз, сентябрда сиз шунча бе? Да. Яхшы, ман кеп керек. Я компания яна елдин охырында 2 хил коктейль ишлеп чыгарды. Апчую. Буны составыда коллаген бар. Адам озыятканда osilib qolishi ham mumkin. Biz har doim bu kokteyllarni sotganimizda kollagenni qo'shib sotamiz. Apchoyni sostavida kollagen ichida. Shuning uchun bu kollagenimiz kollagen. Bu proteinmi bular? Protein. Da, bu shokoladdan, bu vanildan sochiz to'kilyaptimi? Sochiz ham to'kishini to'xtatadi. Odamlarga tushuntira olmaymiz. Masalan, menga detoks bering, dalshi uyga ham o'tamiz, drain bering, kollagen bering deydi. Ozishim kerak deydi, lekin kokteyl nadares ichmayman deydi-da, lekin именно ozish uchun organizmga ulardan ham birinchi darajada oqsil kerak. Oqsil yetkazib berishimiz kerak. Bular protsivni emas. Детский малыш borki, shinelda ukalaringizga ichib qo'ygansizlar hammanglarda, xuddi shu malish singari shirin. Bitta ichib ko'rsangiz bilasiz. Bilasiz. Da, men masalan, suv davolstiyam, agar oddiy ovqat ichish zarur ekanda, og'izga chaynab turish kerak ekan. Endi buni regularni ichmaymiz, kerakli vesga yetgandan keyin xohlagan narsamizni yeymiz, lekin qaytib bes olmaymiz. Men buni yaxshi bilaman. Vot bu mahsulotlarimiz. Endi kompaniyada eng maqtab aytadigan mahsulotlarimiz bu eng odamlarga foydasi keltirgan mahsulotlarimiz Biodron bilan Biotin. Именно Биодрон haqida ozgina o'zifda aytaman. Surxondaryoning bitta shahridan 5 yashar qizchada gijja sababli yuzlari juda oqarishni boshlagan, meda ko'payib ketgan juda ham. Shu qizga mana shu Biodron bilan детский vitamin mononisi berilgan Happy Smile. Mana shu yordamida mana shu narsa 3 oyda bartaraf bo'lgan. Bu nima? Bu aslida nimaga qarshi? Bu organizmga tushadi, qonni to'liq yangilaydi. Qonni. Qonni yangilaydi. Bu yillar davomida yer tagida saqlangan, asrlar davomida saqlangan turda qo'shilgan narsadan tayyorlangan narsa ekan. Organizmda polni qonni yangilab
odamga kuch beradi, immunitetni ko'taradi. Har xil klimat almashamiz-ku, masalan, Rossiyadan O'zbekistonga borganim albatta og'riydi. Qattiq ish deb qo'yadi bizda. Shu og'rimaslik uchun, именно klimatga to'g'ri moslashish uchun organizm har doim stabilni bo'lish uchun bialuron ichish kerak ekan. Menga ko'pchilik keladi allergiya bo'lgani uchun, именно ekzema kasal bo'lgani uchun yoki biz bular bittasi ham dori emas, lekin tabiiy narsalardan tayyorlangani uchun odamlarga realni yordam beryapti. Именно ana shu o'zi bilmagan holda qattiq qo'rqib ketganlar ham tana oqarib ketishi mumkin ekan. Mana shunaqangi kasalliklardan bartaraf etishda biodronimiz juda ham yaxshi yordam beryapti. Tushunarli. Yonida biotin degan mahsulot, bu agar qondagi tomirlarni almashishi yordamida bizga organizmimizga yordam berayotgan bo'lsa, biotin oshqozonni davolab, yonidagi jigar, pochka hammasini davolab, yangi organizmga aylantirar ekan. Juda ham zo'r mahsulot. Полный именно пищеварение yegan narsamiz yaxshi hazm bo'ladi, oshqozonimiz yaxshi ishlaydi, juda ham zo'r mahsulot. Juda ham. Buni masalan, bunda 28 ta monodoza bo'lsa biodronda 28 kunga yetadi har kuni bitta ichsa. Buni prem rezultat bo'lguncha ichish kerak, lekin biotinni 2 ta upakovka сразу olinish kerak, bu xolodilnikda saqlanish kerak. Kuygan karamelni ta'miga o'xshaydi. Bir kunda ikkitadan yeganda 25 kun ichida bir kurs qiladi. 25 juda ham. Da 25 kunda juda ham zo'r rezultat beradi. Tushunarli. Bular nima? Endi ketdik dalsha drying effect. Aytdim bizning направление ko'proq похудение. Har kuni ichadigan ertalabki kompotim. Yalpiz va yagoda tamlik ikki xil bor. Kimga qaysi taom yoqishi shuni ichadi, bu organizmdan atoklarni ketkizadi. Ertalabda ichdingiz bitta stik bilan, yarim soatdan keyin yuzdan atoklar ketadi. Ko'zingizdagi charchoqlar, ishiqlar hammasi ketadi. Kimi qo'li ishadi, kimi oyog'i ishadi, buyrak yaxshi ishlamaydi, shunga drain yaxshi yo'q. Yordam beradi. Ozishni birinchi etapini boshlab beradi. Shu. Da. Taroziga mana shuni ichishni boshlab taroziga chiqsangiz, vesingiz almashilmasligi mumkin, lekin yuzlaringiz kichrayib, уже объёмdan ichishni boshlaysiz. Именно mana shuni yordamida. Ozaman degan odamlarga bu bilan buni qo'shib tavsiya qilamiz. Mana shu yerda to'liq aytaman. Худей легко 20 kun ichida 5 kg'dan 8 kg'gacha ozdiradigan mahsulot. Rezultat ko'raman degan odam faqat biz bergan grafik bilan, biz bergan nima bilan ichadigan bo'lsa, keyin rezultat ko'radi. Flex, suyak, bo'g'im, oyoq, bel og'riqlari uchun nabor. Beauty box, sochim qattiq to'kilyapti. Yuzim chiroyli bo'lishini xohlayman, tortilishini xohlayman. Sostavida kollagen bor, beauty nabor, antioksidantni zashita. Kalsiy. Tishlarimiz, suyaklarimiz mustahkam bo'lishi uchun bunga parallelni ravishda D3 vitamini qo'shib ichiladi mana kalsiy. Bu D3 vitaminimiz. Yana bir narsaga e'tibor berdim, bu yerda halol degan belgi turibdi. Demak, hamma mahsulotlar halol. Hamma mahsulotlarimiz halol. Boy aytib o'tganimdek, O'zbekiston muftiyati ham buni tasdiqlab fatvo bergan, именно halol, ne to'liq O'zbekistonda, Rossiyada ham halol sertifikati hamma joyda tasdiqlangan. Tushunarli. Da. Mablar nima bular? Xo'p, bular batlarimiz. Bat degani ovqatga qo'shimcha organizmga foyda beradigan vitaminlar. Biz har doim vitaminlarni kerakcha yetkazib bera olmaymiz. Aytib o'taman, demak, kollagen ham batga kiradi. Bu soch, tirnoq hamda yuzimiz, teri uchun javob beradi. Kalsiy. Kollagen. Kollagen. Oziyapsiz, u yoq bu yoq osilmasdan ozish uchun kollagen kerak. Ko'zingizning tagi, yuzingiz уже osilishni boshladi, 25 yoshdan keyin kollagen o'zi ishlab chiqarmaydi. Shu vaqtda kurs qilib ichilish kerak bo'lgan halol sertifikatiga ega juda ham effektiv mahsulot. Rezultati zo'r bo'ladi. Life Run. Diqqatni bir joyga qaratish uchun, gemoglobinni ko'tarish uchun, quvvat berish uchun kerak bo'lgan vitamin, multivitamin, vitamin yetishmaganda, antistress, uyqusizlikda, ko'p asabiylashganda, vision, zreniya uchun, immunitetni ko'tarish uchun da, orqasidagi kardio, yurak uchun. Da, davleniya ko'tariladi, tez-tez odamlardagi davleniya yurak bilan bog'liq, kardio, flex suyak tomirlariga, beauty go'zallik uchun. И pasta детский vitaminlarimiz juda ham effektivni. Omega-3 baliq yog'i odam onaning qornidan boshlab prem umrining oxirigacha kerak bo'ladigan vitamin.
judayam kerak. Detoks. Detoks korobka ham bor, bittadan olib ichsa ham bo'ladi. İçak, jigar, pochka, mikroflorani tiklab beradigan mahsulotlar. Ba'zi paytlarda o'zi uchun batlarni qimmat deganlarga fita choylarimiz bor. Fita choylarimiz mana masalan bu yerda kardio choy bo'lsa, bu yerda kardelis, kardio bat bo'lsa, bu yerda kardelis choyimiz. Masalan nafas yo'llari qiynayotganlarga prana choyimiz, gentleman erkaklar shamollashi, donabella. Bu choydan obrazetsa bu? Obrazetsda ko'rsangiz ichida hech qanaqangi nima ko'rinmaydi. Sof toza barglardan tayyorlangan choylarimiz. Bular nima? Bular oddiy har kuni ichishimiz mumkin bo'lgan choylar. Shunaqangi chiroyli choylarimiz. Tushunarli. Mahsulotlarimiz shunaqa effektivni hech qachon uyaltirmaydi. Вот meni Терафлюда almashtirgan mahsulotim горячий напиток. Ha, Терафлю ichmayman, shuni ichaman. Imbir apelsin tamli hamda malina tamli. Nimaga almashtirgansiz Терафлюни bo'lmagan? Masalan, tomog'im qimirchib, istima kirganga o'xshab, og'rishni boshlayotganga o'xshasam, doim Терафлю ichardim. Hozir shuni shunga almashtirdim. Ha. Va juda ham effektivni. Effekt yaxshiroq. Zo'r, da. Tushunarli. Tomog'ingiz qattiq og'risa, achchiqroq bo'ladi imbir, lekin effekti juda ham zo'r. Hozir biz qarangda Nevskiy prospekti sentrdamiz. Da. A, bu yer ofis, magazin nima bu yer o'zi? Bu yer ham ofis ham magazin. Mana e'tibor xonalarni ham keyin ko'rsak bo'ladimi? Albatta. Mana odamlar qarang, juda ham ko'p kelib olishyapti. Nimalardir. Da, mana odamlar o'zi keladi, o'zlari olib ketadi. Ha, o'zlari kelib olib ketaveradi. Oilasi uchun, o'zi uchun, chiroyli bo'lish uchun, sog'lig'i uchun har doim mahsulotlarimizdan olishadi. Mana konsultantlarimiz har birta mahsulot haqida o'zlari informatsiya ham, konsultatsiya ham berishadi. Regularno o'zim ertalabdan kechgacha mana shu yerda ofisda o'tiraman. Ha, siz ertalabdan kechgacha shu yerdasiz. Ochilgandan kechgacha. Tushunarli. Endi boshqa xonalarga ham chiqib ko'rsak, yaxshiroq bo'ladi. Shifona. Mana har bir odam klientini olib kelib, mana shu yerda ma'lumotni berib, mahsulot bilan tanishtiradi, o'tiramiz, kechgacha ishlaymiz. Klientlarni yoki biz bilan ishlamoqchi bo'lgan menejerlar mana shu yerda. Biznes bilan ham ish joyi, ham klientlar bilan ishlaydigan joy shu yerda. Da. Mana masalan, magazinga kirdi, mahsulotni oldi, o'tirib, mahsulotlar haqida informatsiyalar beramiz. Shunaqa xonamiz ikkita. Bu tarafda. Darshidan, darshi ketdi bo'lsan. Bu yechekamiz, bu yechekalarimizda har birimizni kunda ichadigan kokteyllarimiz, choylarimiz, mahsulotlarimiz turadi. Hammamiz o'zimizni namirnoy yechekalarimiz bor. Bu bizga hammani o'ziniki. Ishxonada. Men uchun podrabotka emas, men uchun asosiy biznes bo'lgani uchun yechekalarimiz shu yerda. Tushunarli. Yaxshi, akkuratni. Da. Chiroyli ofis. Endi bu yerda o'zi qanchadan beri ishlayapsiz? Vaqti Sentyabr. Sentyabrdan beri ishlayapsiz? Sentyabrdan beri prem biznes qilib ishlamadim. Men maktabda ishlayman. Gimnaziyada dars beraman. Hozir mayda 25-dan keyin kanikulga chiqdim. Shundan beri 2 oydan beri astodil ishlashni boshladim. Da. Yaxshi. O'zgarishni o'zimdan boshlayapman. Prem kompaniyaning yuzi bo'lguncha ham ishlashimiz kerak. Da. Harakat qilyapmiz. Bu qanaqa xona? Bu ham obuchayshi xona. Вот doskalarimiz, kompyuterimiz zakaz kirgizgani bu yerda. Agar biror videorolik ko'rsatamiz desek, bu ancha-muncha fotosessiyalar uchun bu biznes zavtriklarimiz bo'lib turadi. Aha. Birgalikda yig'lasizlar. Da. Oddiy ofis. Tushunarli. Endi siz bilan o'zgina o'tirib gaplashsak. Bemalol. Mayli. Bo'laradimi? Demak, NL kompaniyasiga asosiy odamlar o'z ish masalasida sog'lig'ini balansirovka qilish uchun kelar ekanda. Masalan, men shuning uchun kelganman. Grijam bor edi, 16.5 milli degan, u eng kattasi ekan, operatsiyagacha bo'lganman, i ahvolim semiz bo'lgan. 103 kilo vesim bor edi.
Meni vestasha dedi doktorlar. Hech qanaqasiga dieta qilib ham tashlamadim, chunki iloj bo'lmayapti-da tashlashdi. I grijam og'riydi, yura olmayman. Menga qizlar aytdi, shu Enel kompaniya yaxshi-yaxshi deydi. İshonmasdan keldim, qanday endi mana shuncha ozmadim, dieta qildim, ozmadim, boshqa qildim, ozmadim. Oxiridan keyin bu yoqqa keldim. Bir haftami 10 kun ichdim, aytdimki, yo'q. Foyda bermayapti deyapman-da o'zimga. Taroziga sam shundayman. Bo'lmayapti dedim. Keyin yo opa buni foydasi yaxshi pastupenna bo'ladi deydi. Keyin mana Umidaxon aytdi, opa iching, foydalaning, foydasi bor. 1-2 oyda bo'lsa ham chiqasiz rezultatga. 20 kun deganda 3 kilo vest tashaganimni o'zim sezdim. Ya shuna qilib meni vest tashagan sari grijam ham og'rimay qoldi. Yura olmay qolganman. Yo'q. Yura olmay, devorni ushlab yurardim. Men semizligimdan qon sirab hali addishka bo'lardi. Hali deb lesinsaga ham chiqa olmasdim 3 etajga ham. Ya yo'q. Vaqti-vaqti bilan shu hamma aytganlarini ichib, ham yedim orada. Ovqat ham yedim. Kokteyl ham ichdim. Mahsulotlar ichib mana hozir endi 87 kilo mahdoga shukr. Endi maqsad nech kilo bo'lish? Yana 10 kilo tashasam bo'lar. Siz ko'p ham ko'rdingiz. Yo, endi o'zi biz misol o'zbek ayollariga shu ko'ylaklar kiyganingizda salovatli turadi-yu, arvoq odam yarashmaydi-da ko'ylak, chunki o'zim arvoq bo'lishni xohlamayman aslida. Lekin grijam ham mana shu mahsulotlar ichdim. Grijaga flex ichdim. Foydasi bo'ldi. Hozir mana plavniyaga bordim endi albatta u ham bitta mashina Enel bilan qolmadim. Plavniyaga bordim. Uni ham yordami katta bo'ldi. Hozir grijam 4.5 bo'ldi. O'zim 87 3 kilo man endi yana bir 10 kilo tashasam, xolasa niyatim shu. Endi yana bir narsa sizga savol beraman. Sizga kimdir tavsiya qilganda, misol Enelni. Hozir siz kimnidir tavsiya qilyapsiz-da? Nima uchun? Nima uchun tavsiya qilyapman? Ko'p ayollar o'sha oziman deb harakat qiladi, lekin ozolmaydi-da. Sizga o'xshab. Menga o'xshab. Majburligidan emas, o'zim xohlabdi. Endi mana shu o'zim xohladim, men majburan bo'ldim. Ayollarga misol o'ta semizlik ham o'zi bo'lmaydi-da. Kasallik olib kelar ekan, juda ko'p og'ridim. Boshim og'rirdi. Semizlikdan ko'p kasallik kelib chiqdi menda. Ayollarga tavsiya qilaman. Nima uchun? Ham bu uyda o'tirib bu nafaqat ozish, go'zallashishda bu yerda biznes pul bor. Pul ham bor. Pul hamma uchun kerak. Hech qachon bu yerga hamma ishlagani kelgan. Qanishda u ishlagani kelgan og'riydi, kasal bo'ladi, doktorga borsa palon pul oladi. A bu yerda ham sog'lig'ini tiklaydi. Sog'liqqa o'zim uchun birinchi o'zim uchun mahsulot olganda 28 milli mahsulot oldim. O'zim uchun. O'z uchun. Ozish uchun. Ozish uchun 28 milli mahsulot oldim. Ana shu mahsulotdan 7000-8000 menga qaytib keldi. Bonus sifatida qaytib kelar ekan. Bu yerda ham ishlaysiz, ham ozisiz, ham razvilatsiya bo'lasiz. Bu yerda nima misol men ham idish yuvib yursam bo'laradi, lekin men uni xohlamadim. Men o'zimga men kampir qarayman. Shu bitirgan 3 yil bo'lgan bo'lsa, shu yerda kampir qarashdi. O'zimga kasb qilib olganman. Kampir qaraganim uchun uydan chiqmaymiz-da, endi kampir qaraganlar semirib ketamiz-a shuning uchun ham. Yeb o'tirib uyda-da endi. Idish yuvsam bo'ladi, pol yuvsam bo'ladi, lekin ham biznes ham mana sayohatlari bor bu kompaniyani sayohatlarga olib chiqadi, beradi putyovka. Agar albatta ko'tarilsangiz. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi ishlasangiz. İşləsəz pul alasınız, əlbəttə hamı belə. Siz nə özünüz eski işinizi işləyirsiniz, paralellə bu işdə həm işləyirsiniz. Paralellə bu iş paralellə podrabotka. Mən Özbekistanda aprel ayında getdik. Ana getgan halımda ham ana nastanlığı Muxtarxon mənə klientlərim üçün tovarlarımı yetkizib verib turdu. Siz klientləriniz üçün. Mən kollektivlə işləmirəm, mən özüm işləyənim üçün mən özüm bir nimədə özüm shu 400 ming 450 ming ap tovar obrot bo'ladi menda 100 minggacha oylik olaman. Hozir. Hozirgi mahalda. Eneldan 100 ming siz oylik olasiz. 100 minggacha olaman. Yana nima ham bor? Kamparim bor. Ha. Yaxshi ekanda. Ishlash bo'lsa endi shunaqa ishlash kerak-da. O'zi inson harakat qilsa ishlaydi. Ayollarimiz o'sha o'zini ozg'in bo'lib yurgan yaxshi-yu, sog'lig'iga, soch to'kiladi, o'ziga qaramaydi. Endi qo'pol bo'lsa ham aytaman. Ko'proq asnovni ayollarda tovon yorilishi borda, vitamin kamayadi, farzandli bo'ladi, o'ziga e'tibor qilmaydi, yuzlari tirishib ketadi. Endi maqtanish emas, boshqa emas, men o'zimizning qishlog'imizga borsam, sinfdoshlarim oldi, men boshqacha turamanda endi. Yoshroq ko'rinadi. Yoshroq, ha, endi bu maqtanish emas, lekin
O'zingizga uxot qilmasangiz qarib ketaverasiz ekan. Mana qaraydigan kampirim 84 yoshda. Men rasmini ham ko'rsataman. Hozir hech kim bilmaydi-da 84 yosh. Endi o'zi o'rislar shunaqa saqlanadi o'zi deydi-yu, lekin uni ham mana shu mahsulot ichib tirishlari yozildi. Berasiz-da umumiga. Ha? Ha, kampir endi rus kampiri bilan O'zbekistonda ham shu mahsulotlar ichib yurdik-da. Mahsulotni O'zbekistonda ham olib yurdim. O'z bilan. O'zimizga. Yo'q, o'sha yerda O'zbekistonda ham ko'p-ku. Любой точкасidan. Toshkentda bo'lsa. O'zbekistonda ham bor-da. O'zbekistonda juda rivojlangan. Yo'q, yo'q, demoqchimanki, magazinlari bor, bor bemalol olaverasiz. Katta supermarketlar bor O'zbekistonda. Ha, yo'q. O'zbekistonga boraman, o'zimni ID nomerim bilan borib olaveraman. Nimamiz tugasa borib olib kelaman. Kampir, shu kampirim aytadiki, "Zula, u nas biadron zakonchisa" deydi-da. Keyin telefon qilaman, ofislar qayerda bor, internetdan qarayman, borib olib kelaman. O'zimni nomerim bilan olib kelaman, oyligim tushadi. Ha, to'g'ri, siz sotib olasiz, yana bonus tushadi. Bonus tushadi. Endi pul ishlash qanday? Mana siz qanday pul ishlaysiz? Mana masalan, siz o'zingizga mahsulot oldingiz, qanaqangdir protsent sizga kelib tushdi. Qanday yana pul topish? Menga shu masalani tushuntirib bering. Qanday siz pul topasiz? Mana Enildami? Da. Enilda misol o'zimni qarindoshlarimga tavsiya qilaman. Masalan, opamga misol, xolamga, jiyanlarimga, ukalarimga, ya'ni o'zimni tanishlarimga. Ular hali yozilishni xohlamaydi misol. Ha, to'g'ri, registratsiyaga kelmaydi. Registratsiya qilishni xohlamaganlar uchun men ular uchun men olib beraman, sotib olaman o'zimni, o'zimga. U ham foydasi menga. Aha. Misol 25 ming mahsulot mendan olsa, men 2000, 3000 skidka qilib beraman. Aha. Chunki menga bonus tushadi-ku. Ha, siz bilasiz uje, men 25 ming mahsulot kimnadir olib bersangiz, siz bilasiz, men shuncha pul siz ishlaysiz. Albatta, ha. Shu pulni ishlayman deyman-da, skidka qilib beraman. Yana men bo'lib berishga beraman. Olmagan tanishlar bor. Ha, bo'lib berish. Ha, misol padrealizatsiya deydi-ku ruslarda. Masalan, 20 ming tovar olsam, nima kerak deyman-da? Mana buni kerak deydi. Kelib ofisga olib, dastavka qilib jo'natib yuboraman. Oylik olganda, haftalik olsam, misol 5 ming, 4 ming qilib bo'lib to'la beradi. Biznes qildim, hamma narsaga kirib chiqdim. Faqat idish yumadim, pol yumadim. Tilla sotib ko'rdim, tovar sotib ko'rdim. Telefon sotib ko'rdim. Endi chicha biznes qilish kerak-ku. Bitta kampir bilan o'tirsa bo'lmaydi. Pul topish baribir oson emas. Endi xudo xolasa biz kelajakda mana hamkor bo'lib ishlamoqchimiz. Kompaniya mana 3 marta yulduzda ishlagan. Yulduz degan endi mana 100 ming oylikka chiqqan kompaniyamizdagi liderlar hisobida. 150 ming tovar oborot qilgan, katta qilganga endi shu sertifikatsiyasi bilan ofis ochib bermoqchi. Osla o'zingizlar uchun Adelni ofisga. Hozir bu imkoniyatni Zulayxo opam kiritdi. O'ziga именно bitta rayonda eng katta tovar oborot qilgani uchun kompaniya mana shu taklifni qildi. 3 marta zvezda kvalifikatsiyasini ushladi. Zvezda kvalifikatsiyasi ham boshqa kompaniyalarda tovar oborot bilan bir xil, uni bir nechta odam qiladi. Ana shu 450 ming tovar oborotni tasavvur qiling, bitta odam sotishi. Yana rastoyaniyada bu opam ishda ishlaydi. Mahsulotni olaman, kuryerdan jo'natib yuboraman, odamlar oladi. Всё, mana shu yo'l bilan 80 ming, 100 ming pul topadi. Ata ko'rsak, bir haftada bir marta ko'rishamiz. Даже 3 oy O'zbekistonda yurdik. O'zbekcha telefonda ekanda. Ha, O'zbekistonda. Nima, o'ris kampir aytadi. Sen dedi, nima de ishlaysan dedi. Operatorsan sen dedi. O'zbekistonda ham aylanib dam oldik ham, ham u yoqdan oyligim oldim. Dam olganim hisobiga ham oylik oldim. И bu tarafdan ham oylik oldim. Shuni tushuntiring, nimaga dam olgan bor desiz? Kampirni qaragan, kampir Yevropalarga uje borolmayapti-ku uncha, bular nimaga? Именно O'zbekistonni как Yevropa sifatida qabul qilishib, O'zbekistonni juda hamma shaharlarda bo'lib, O'zbekiston haqida faqat положительный отзывлар bilan keldi Tatyana Sergeyevna-da. Menga ham maqtanib aytdi rasmlarini. O'zbekiston men dedi, O'zbekiston bunaqa o'zbeklarni deyapti. O'zbeklarni bunaqa tasavvur qilmaganman. Hamma pomishga yo'q, yordamga keladi deyapti. Endi hali hadunurdaku, restoranga kirsak ham, qayerga borsak ham, pomoch ham kelib, yugurib kelib yordam beradi-ku. O'zbekiston haqida juda katta taassurot bilan keldi. O'g'liga ham aytayapti, yana yerga endi Issiqko'lga boraman dedi. Bu yil yana xudo xolasa endi Allohga shukr, shunchalik Alloh omad beribdi. Dubayga boramiz xudo xolasa yaqinda. Dubayda ham xudo xolasa ishimni davom ettiraman. Bir oy bo'lamanmi, 2 oy bo'lamanmi? Bu ish menga yoqadi. Nimaga? Daromad bor bu yerda. Tovarda misol narsani olib qo'ysam, hech kim olmasa ham o'zim ichaman u narsani. O'zim ichaman chunki men foydasini bilaman. Belim og'rib qolsa ba'zi shuni kollagenda olaman, 2 dona ichaman. Chem
обезболивающелардан көрө анашлар хам пайдалуу. Акыл түшүнүксүз доорулардан көрө бу натуральный. Натуральный продукта эң основной натуральный. Хар хил обезболивающ доорулардан көрө шуну ичсеңиз, өзүңүз хам хис кыласыз да, кандайдыр өзүңүз хис кыласыз ки, жеңилдигиңиз. Mana içi iç katken kabziyatı borlar gel şunu çayda birsiz keçip ayet içeri ertelap çırvalı uzunu regülerine halatı keladı. Girmen günlük kursu. Hama narsa hiç kaysi mahsulatta minus tamamı yok. Hatta ki bana emizikililerde emizikililer gel. Misal kaysi doğrular mümkünmez de. Tekeden lüboy doğru olup içi mümkünmez. Lekin bu mahsulatta içi mümkün bugün mahsulatlar var. Emizikililer gel. Homodorlar gel. Her kandı doğru mümkünmez. Lekin homodorlar gel. Kalsi gerek. Vitamin gerek. Vitamin de misal üçün mümkün. Omega 3 mümkün. Bu hamma narsa, misol oddiy misol, hammada bor bu narsa. Vana ekirib tushsiz, badaningiz shurshavi bo'ladi, qurib ketadi. Lekin bu omega 3ni ichib boshlaganingizdan keyin u narsalar yo'q. Soch to'kilish yo'q. Bu yerda suvlari yaxshi emas-ku. Har tomonlama foydasi bor. Tushunarli. Demak, bu har xil vitaminlarda olib, naturalni vitamin tizlashtirilgan mahsulotlarda olib, qanchalik ko'p iste'mol qilsa, shunchalik odam bodri, sog'lom kelishgan bo'lib yuradi. Men tushunishim bo'ldi. Albatta, albatta to'g'ri bu narsa. Bu maqtanish va maqtash kompaniya haqida hech qanaqa kompaniyani maqtamoqchi emasmiz. Biz o'zimiz o'zbeklarimiz, o'zbek ayollarimiz, o'zimiz mana rus erkaklari ham 350 ming, 400 minggacha oylik olib ishlaydi. Shu yerda. Mana shu kompaniyada. Erkaklar ham bor. Nima degi? Dog'istonlik bola kimida? Magami, megami kimida? Ashu maga. 500 million oladi. 500 milyon şunaqa odamı köp onu. O özünü vrach. Özünü xüsusi. Ha, vrach mı? Özünü xüsusi Pokrovskiy bolnitsada juda katta vrach kardiolog. Ha, xüsusi bolnitsalar var, poliklinikalari var. Ana shularda nimasi bo'yicha ham ashi bola mana 500 mingdan ortiq pul oladi, daje balki bundan ham ko'p oladi. Milliondan ham ortiq oladi u. Ko'p oladi. Uni podpischilari ham ko'p. Mana u orqasidan yozilgan. Boshqa kompaniyalarga qaraganda biz masal oyligimizni to'liq olamiz. Unaqa qisib qolib, ushab qolib, unaqa narsa yo'q. Xohlasangiz mol o'zingizga yegani, ichgan narsa olasiz bu yerdan. Demak, obo o'zi misol qanday qilib olishingiz, mana shu telefonda qanday qilib mahsulot sotib olishingiz, shuni o'zi bir ko'rsatib bera olasiz? Albatta, albatta ko'rsatib bera olasiz. Albatta. Mana ketdik o'zi bilan opa bilan ko'ramiz qanday qilib mahsulot olishdi. Biz hozir mahsulot olgani keldik, zakazlarim bor, o'zim uchun hozir mahsulot olamiz, mana shu oyligimizni ustidan, xudo xolasa. Мне нужен сперва биотюн. Один? Один биотюн. Да. Потом биодрон, две штуки. Да. Так они сколько? Один раз? Угу. И тряпочка авто, автотряпочка для машин. Три штучки, да? Две. Две. Угу. Биотюнды өзім үшін алдым. Çünkü uzun da tükep kaldı. Ben iki paçkanı bir kurs kalıp içemem. Şunu ikinci paçkasını ol yapmam. Так. Бутылочку одну, но свет серый. Серый свет. Бутылочканы özümü qarab turgan kampirimni o'g'illariga, chunki keliniga ham oldi, endi o'g'liga olib bermoqchi sovg'a qilib, shuning uchun olaman. Bir tanishimga mashinasiga. Халаса. Ну все, и пакетик. Номер скажете? Да, скажу. 007-443-7776. Давайте сначала подарочного снимем тогда. СМС-чику я вам отправляю. Давайте проверим вашу покупку. Вы выбрали один биотюн, два биодрона, для авто две штуки. Серый комплект, бутылочку одна, мы ее проверим. Два зеленых драйн-эффекта. Хэппи Смайл, детские витаминки, две упаковки. Чай зеленый с чабрецом, чай Блэк Премиум. Две большие омеги-3. Шампунь коллагеновый Нормал. Зубная паста с ежевикой. Щеточка оранжевая. Мультиэффект серый, кондиционер детский для белья и стирка детская. Один еще какой-то салфетка была. Салфеточка серая, вот она. Ага, все. А, пакетик фирменный. Дайте, да, фирменный. СМС-чку вам отправила? Да, 9754.
9754. Угу. Ну, а с подарочного какого хотите списать? Давайте вот подарочного. С подарка все. Да. А какая сумма у вас там? У меня 1687. 16? Не хватит? Мы за биатюн же тут не можем списать, за салфетки. Но... Да, тогда сколько снимаете, а остальные вознаграждения? Хорошо. Мен бу ерде ойлигим 80 мин болды. Өткен ойда, июль ойда. Бундан мен нәрсе алып-алып, товар алып-алып калган пулым. Бу ерде 40 канча калыпты? Короче, 30 39 мин. Анастасия, можем на подарочный купить этот гель для мужской? Мужской для умывания? Да. Да. Угу. Добавить гель? Добавим, ага. Да, а там у вас 16... 87. Так, угу. Идет. Пожалуйста, клапан рабочий. Угу. Силиконовая, крышечка целая. Ага, все нормально. А вознаграждение будем с вами списывать? Да, вот из вознаграждений тоже спишем. А сейчас уже подарочного, да, вот, который сняли? Вот. Вот это все с подарком, да? Было, за 16 тысяч с подарка, а сейчас вознаграждение. Угу, хорошо. Угу. Вознаграждение, да, хаммасын пулды бермеді, фақат мин сом гене снимады қылды, қош керек олады пул, шын үшін мин сом қоштым картамдан. Ең бірінші келі бұл бизнес модель үшін әлі, сетевой маркетинг. Сетевой маркетинг, лекен башка сетевой маркетинглардан эң фарклы томоны. Массасы башка, то есть компанияда көрген ба? Да. Жидаганыз. Да. Хозыр, нему чу у компанияда ишлемеяпсыз, бу компания керек, то есть. Шу хакадан бар. Сетевой компаниядан кеттим башкадан, лекен и башка сетевой компанияга келдим. Чунки сетевой компанияда пассивный доход деген нәрсе бар. Мен жүдеем компанияны өргеніп чықып, ана шу ерді пассивны дақыт, одамларды пұл топшыға өргетемен, ана шуынан пұл топшыты білемен. Мен көпірақ білім орқалы пұл топымен. Шын үшін яна пассивны дақытны таладым. Қайырды босамам, одамлар пұл топкен үшін ана шу ерді ішіледі, бір көрхоны ераткенімізін кәрі, демек мен шерді пассивны дақыт көрімен. Яна шын үшін мен яна сетевой компанияны таладым. Енді ұл компаниядан кетішіміз сабабы ұзуға айт берадыған болсам, ұл компанияда мен ішләш тарықым, менге как бұдды университетінің түгеткендіға, сетевой компанияда жостке университетінің түгеткендіға жүдеем кетті дәрс болды. И ұл компаниядан бұл компанияны плюс томонларыны сразу хыс қылдым, и мен ұш компанияда өз бизнесімі үрітішті қарар қылдым. Ұл компаниядан кеткенім білен, біз өзбейлер барыбір сетевой компанияда қандай ішләшті тұғыры түшінішмейді, шын үшін башқа сетевой компанияларда пұл топшыны коуч линиям елге қойген ман, группа-группа түзіліп, онлайн шәкілді дәрсілер алып бораман, қандай қылып тұғыры ішләш керек, қар бітті одан біліш керек де, мен ұш қаракетіні, мен ұш вақыт мобайнада қысам, результат, мен үшінші пұл топаман, мен ұш қаракетті ярым елден кеген шу қаракетімді манча пұл топаман деген нәрсен анық біліш керек, бұлан білен ішләшті. Қайсы компанияда қандай қысы пұл топшты өргетемен, 2-3 компанияны уже өргеніп шыққанмен, лекен асоси компания қылып, мен НЛ компаниясын таңдадым. Қараңыз, сетевой маркетингі көпшілік, то есть неправильный бизнес дейді, көпшілік лохотрон дейді, шыңа мұнасабатыңыз қанақа? Бүгін мұнасабатым қандай десе болады, хамманың өзінің фикірі бар. Чүнкі кімдір фақат, мәселен, Дубайдан нәрсе алып келіп сатады, кімдір өзінің хасапханасы бар, хамманың өзінің хаяты бар, кімдір просто бұрыны қолыда ішлеп 2000-3000 пұл алады, ана шу хаяттан завғыланып яшайды. Қайсы ішті қысыз, ама шы іш сізге оқ әптім, демек ана шу іш сізге яқшы дарамат келтірады. Халі іште ішлегенде қамаз, құт халіге хобби, яқшы көрген ішізі қиғаныздығы қылышыз керек. Мен өзім ікіті әлі малыматым бар, ham o'qituvchiman, ham filologman. O'zbek tili va adabiyoti filologiyasini yakunlaganman.
Şunun için menga o'qitish, o'rgatish odamlarda ko'zini ochib, sitevoyni ko'rdimi, mana shu yerda katta daromadlar topishni o'rgatishni xohlayman. Sitevoy biznes o'zi nimaligini просто ikki og'izda tushuntirib bering. Sitevoy biznes, mana masalan, Pechorochka ham sitevoy biznes. Pechorochka nomli bir nechta magazinlar Rossiyaning hamma joyida bor. Yandex sitevoy. Magnet sitevoy, xuddi shuni singari, ular просто arendaga joy oladi, mahsulotni olib keladi, kuryerga pul to'laydi. Juda ham ana shu mahsulotlar har xil kompaniyadan keladi, yetib kelguncha ular pul to'laydi. Uni kassiri bor, axlanligi bor, direktori bor. A biz sitevoy kompaniyada bitta ishlab chiqaruvchi bor, i o'rtada biz bor, mahsulotni yetkazib beradigan. Ana shuning uchun katta daromad bizga yetib keladi. Yana mana biz o'rtadagi sitevoy marketingda mana siz odamlarni prezentatsiyalaysiz, tagizga odam qo'ydingiz, keyin yana u tagiga undan daqiq qanaqangi mana shu narsalar qana bo'ladi. Bizi kompaniyaning eng katta farqi bizi kompaniyada masalan mahsulotni o'zingiz oldingiz, biz ham mana Zulayxo opam ham именно mahsulotdan rezultat ko'rganimizdan keyin bu kompaniyada biznes qilishni to'xlab qoldik. Luboy odam o'zida rezultat ko'radi, keyin unda ko'rgan rezultatni ko'rgan odamlar "Ey, qanday qilib ozding? Ey, senda bunaqa psoriaz kasal bor edi, bu qanday bo'lib yo'qoldi?" deb ana shuni orqasidan odamlar kelib o'zi qak ko'payib ketadi. Kimdir bilmagan holda biznesga kirib qoladi. Kimdir asosini tushungan holda keladi. Men tushungan holda men buni ko'pchilikka tarqatmoqchiman. O'zbekistonda bu kompaniya bo'yam aytib o'tdi, juda ham mashhur. Odamlar bu mahsulotlardan rezultatlar ko'ryapti. Pul masalasiga kelsak, bir oyda necha pul topish mumkin? Bir oyda birinchi oy registratsiya bo'lgan oydan boshlab faqat sotish yo'li bilan mana bitta spot Zulayxo opam 100 mingga qarab pul topadi. 450 ming tovar oborot beradi kompaniyaga. Faqat sotadi. Zulayxo opamga o'xshagan menejerlarim yana bor. Tushunarli. Faqat sotishda. 100 ming predel qancha masalan? 1 million oyiga topish mumkinmi? Predel yo'q. Predel yo'q, chunki O'zbekistonda ishlaydigan katta liderlar bilaman, mana Shirina Xalitova, Nargiza Xoshimova, mana Moskvada yig'ilishlar bo'lganda ham birinchi mana shularning nomlari chiqadi. Toshkent, Farg'ona deb, bu biz uchun juda ham katta faxr. Ana shularda srednya daromadi 20 ming dollarga boradi deb eshitdim. 20 ming. Da, da. Chunki ular million millionerlar klubiga a'zo, million rublga olishadi ular, masalan, million 1 millionni o'zbek so'miga rublda perevod qilganda olishadi. Undan tashqari ular klub millionerovga a'zo. Millioner, ana shu kerakli darajada tovar oborotni bergani uchun har bitta pog'onada 200 mingdan boshlab har oy oyligiga qo'shimcha yana pul qo'shib keladi. Da. Endi mana hozir qarang-da, bizni masalan kimdir uyda o'tirgan qizlar yo ayollar, mu Rossiyada yoki kimdir birorta bir obedgacha ishlaydi yoki opamizga o'xshab odam qaraydi. Mana hozir ko'rib turibsiz. Ko'rib turishdi-da. Ular qanday murojaat qilish kerak shu biznesni kimdir ularga to'g'ri tushuntirib berib, chunki bu biznesni boshlash uchun nima qilish kerak? Mana ko'rib turibsiz odamlar. Bizni kontaktimizga murojaat qilish kerak. Murojaat qilgandan keyin biz ularga mana shu yerda noldan boshlab pul topishni, biznes qilishni ikki xil varianti bor. Birinchi variant klient просто keladi, mahsulotlarimizdan foydalanadi. Ikkinchi variant klient bo'lib registratsiya qiladi, bo'ladi, xohlagan vaqtida xohlagan mahsulotini oladi. Uchinchisi уже menejer bo'lib registratsiya bo'ladi. Bu yerda qanday qilib pul topishni noldan boshlab o'rgatamiz. O'rganish ham o'ziga bog'liq. O'zi tanlash kerak. O'zi tanlash kerak. Ikki yo'li bor. Da. Xo'sh, sapradavez bo'ladi. Menga o'xshab. Yo'q. Da. Sapradavez bo'lib ham ishlasa foyda qiladi-da. Demak, bu ham bitta turi. Hamma sotsam, albatta. Do'stlar, telefon bo'lmasalar, mana shu farqi yo'qmi bu erkaklar, ayollar? Yo'q, farqi yo'q. Ruslar qancha rus bolalar, ruslar ishlaydi, erkak rus bolalar, ayol erkaklar ishlaydi. Ular ham ana shu biznesga sog'liq uchun kelganlar. Keyin biznesga kirib ketishgan. Endi sog'liq masalasi kelay. Qanaqa kasalliklarga davo? O'zish, da, tushundim. Ikkovlar ham o'zgansizlar. Doy postni rasmlar qo'yasizlar. Qarang, bu yerda Rustamjon hech qanaqa ograniченияi yo'q. Любой kasalingizga, любой og'riq joyingizga, любой kasalingizga topsiz bo'ladi bizning kompaniyada. Hattoki suyak kasalliklariga-da, misol oddiy psoriazdan boshlab
oshqozonda ovqat hazm qilishidan boshlab oyog'ingiz uchigacha urda, sochingizgacha daja. Sochgacha, oyoq uchidan. Oyoq uchidan deganim oyoq mana masalan oddiy oyoq terlaganga misol bora. Sochiga ham to'kilganga, kal bo'lganga bor. Demoqchi bo'lganim butun organizmingizga sog'lig'ingizga kerakli bo'lgan mahsulot hammasi bor. Demak, sog'lik güzellik, güzellik. Birinchi bitavoy ximiyasi. Bu yerda anavi sog'liq haqida aytib o'tganda, bizning mahsulotlarimiz bittasi ham dori emas, aptekada sotadigan dori emas. Biz bitta narsani yaxshi bilishimiz kerak, dorini ichganda, masalan, любой narsa sidik yo'li orqali chiqib ketadi. Pochkani yoki jigarda albatta boshingizni davolasangiz, albatta oshqozonni buzib chiqib ketadi. Har bitta dori biriga ziyon yetkazib chiqib ketadi. Bizi, masalan, badimiz ham, fito choylarimiz ham eminna qadimgi Novosibir ham eminna tabobat bo'yicha juda ham Ibn Sino O'zbekistonda bo'lgan bo'lsa, Novosibir eminna tabiiy giyohlar bo'yicha juda ham nomer 1 shahar ekanda. Ana shu Novosibirda ishlab chiqarilgan faqat tabiiy giyohlardan tayyorlangan bittasi ham dori emas, hammasi bad yoki choy tabobat yo'li bilan tayyorlangan tabiiy mahsulotlar bilan. Da. Tabiiy halol sertifikatsiyasi bor. Yana bu sraz og'riq qoldiradigan deb bo'lmaydi, chunki buni aptekadan olganimiz sraz og'riq qoldiradi, boshingizga, daringizga sraz tushiradi. Buni ichganingizdan keyin sekin bir oradan ozgina vaqt o'tgandan keyin deset qiladi, zato davolaydi. Ham lichenya qilib o'tadi orada. Biznes masalasi qarasa ham bo'ladi, sog'liq masalasi ham qarasa bo'ladi. Endi mana nima deb maslahat berayotgan bular? Mana masalan bizni ko'rib turgan odamlar uchun. Endi NL kompaniyasiga seriozniroq qarashni maslahat bergan bo'lardim, chunki juda ko'pchilik yoshlarimiz hozir har xil agar Ozon, Wellberries'larga kirsangiz, har xil ozdiradigan kapsulalar chiqib qolgan. Buni fransuzskiy deydi, original deydi. Bular bilasizmi, sostavida narkotigi bor, agar chegaralarda ushlanadigan bo'lsa, aniq esla olmadim nomini. Narkotigi bor, miyani muhrlaydi, miyani qotirib qo'yarkanda ovqat yegisi kelmas ekan. Qat zo'r. Adab Fatzor. Fatzorlar. Juda kuchli Fatzor ta'sirida sutramitrinmi degan narkotik bor ekan. Eminna ana shu miyani muhrlab turib, keyin ovqat yedirtirmay qo'yar ekan. U nafaqat miyani, oshqozonni ham ishdan chiqaradi. Yurakni, oshqozonni, apatiya, hech narsa yoqmay qoladi. Juda ko'p kasal odamlarga umuman mumkin emas. Buni TikToklarga ham qo'yib sotishyapti. Ana shuni qayerda ishlab chiqarilgan, qanaqa ziyonli tomonlari bor, mumkin, mumkin emas. Faqat Xitoy yozuvida yozilgan temir qutichi degan olib, bizikilar 2.5 ming bilga olib ichishyapti. Lekin bunda qanaqangi kasalliklarni boshidan o'tkazyapti, ana shu ozaman deb o'zlari biladi. Men bemalol ayta olaman, bizning mahsulotlarimiz etapma-etap chiroyli qilib ozishga yordam beradi. Bu video orqali aytmoqchimanki, biz eminna biznesga, eng asosiy biznesga chaqirib, mana shu yerda podrabotka sifatida ishlash mumkinligini aytib o'tmoqchiman. Ishidan tashqari podrabotka sifatida ishlash mumkinligini aytib o'tmoqchiman. Chunki masalan avgustda registratsiya bo'ldingiz. Avgust tugaguncha 1000 balli zakaz sotdingiz. 1000 balimiz 120 ming rublni atrofida. Shundan 45 ming rubl pul qaytadi. Oy yopildi, 45 ming rublni 8% nalogini ushlab qolamiz, 6% IP nalog, 1% meditsinskiy, 1% bank xizmatiga ushlab qolamiz, qolgan hammasini kartasiga tushirib beramiz. IP masalasida ko'pchilik IP yo'q. IP bu individual predpринимatel O'zbekistonda yatadi deyiladi, yakatafda tadbirkor. IP bo'lmasa ham ishlasa bo'ladimi yo'qmi? Rossiya hududidagi O'zbekiston, boshqa davlat fuqarolari ishlasa bo'ladi. Bizda bonus, perevod bonusov degan nima bor? Bemalol oylik chiqdi. Buni masalan, meni IP'm ochiq, menga perevod qiladi. Men nalogni hozir aytgandek ushlab qolaman, perevod qilib beraman. Agar Alloh berib, agar ular million namishtu programmasiga katta pullarga 200 ming, 300 ming oylikka chiqadigan bo'lsa, O'zbekistonga ketdi, O'zbekistonda o'zini IP'sini ochib, ana shu yerga pullarini tushirsa bo'ladi, bemalol. Tushunarli. Batafsil ma'lumotlar yo'qki, pulliga pulini olmasa, puliga mahsulot olsa ham bo'ladi. Pulini almashtiradi. Tovaroborot bo'ladi shunda. Pulini almashtiradi, unda ham yana uni ustiga yana bonuslarini beradi. Endi bu kompaniyaniki bonus deyilmaydi, PV deyiladi. Shu chiqarilgan oylikdan ham siz ana shu narsa olasiz, mahsulot. Mahsulotingizga yana sizga pul qaytadi.
Mi videoda ko'rsatib o'tdik mana Ali bilan. Ha, to'g'ri. Ko'rsatib o'tdik, ha. Bonusga mahsulot olasiz, yana bonus. Yana olasiz. Mana ikki xil vizgilat bo'lyapti. Menda biznes vizgilat. Menga odamlarni chaqirish biznes bo'yicha naqd pulni chiqarib ishlash. Masalan, umuman pul tikmasdan, masalan, meni yo'nalishim umuman pul tikmasdan, faqat odamlarga o'rgatib, ular mahsulot oldi. Bizda agar e'tibor bergan bo'lsanglar, mana Zulayho xotin videosida odam keldi, ID nomerini oldi, zakaz oldi, ketdi. Men uyda o'tiribman. O shunday qilib shotimga pul qaytib qoladi. Ana shu opa olgan mahsulotdan bitta kokteyldan o'ziga yarasha 28% qaytadi. O'zbek pul tikmayam. Da, men umuman pul tikmayman. Men faqat tilim bilan gapirib, ma'lumot bilan daromad qilaman. Men hozir boshlanishiga mahsulotlarga ma'lumot bergan bo'lsam, buni bu yoqiga faqat ko'proq biznes haqida. Ya'ni hammani o'zining yo'nalishiga qarab yordam beraman. Kimdir masalan mahsulotlarni zo'r sotadi, zo'r gapiradi. Zulayho opam katta savdogarman bo'lgan, savdogar bo'lganman dedi. Shuning uchun Zulayho opamga o'xshagan yaxshi sotadigan odamlarni taklif qilaman. Pul ishlayman deb. Biz hammamiz o'zimni olsangiz hayotda hammamiz nimandir sotamiz. Bu ishga ishlayotganda vaqtini sotadi, baribir hammamiz nimandir sotadi. Lekin to'g'ri sotishda, to'g'ri mahsulotni sotib, agar shu narsani o'rgansa, odam o'ylayman hayotda hammasini zo'r. Misol faqat mana shu ish bilan ishlasa ham bo'ladi. Masalan, idish yuvadi, ertalabdan kechgacha charchab 40 ming pul oladi. Men masalan uyda o'tirib biznes qilaman, mana shu kampir qarayman. Uni orasida mana shu NLni mahsulotiga klient olaman o'zim uchun. Men yozdirmayman, odam unaqa klient bilan ishlamayman. Men shu o'zim olib beraman. Skidkasi bilan olib sotaman. Shunda ham biznes. Bitta shuni ishlatsa ham bo'ladi. Chunki 40 ming 45 ming oylik oladi pasuda yuradigan ayollarimiz. Ko'cha shipiradigan ayollarimiz ham 45 ming oylik oladi. Eng atsila mayl 60 ming olsin. Ash puldi mana shu yerda o'tirib, o'ynab, kulib, dam olib topsa ham bo'ladi. 120 mingga 45 ming. O'zim aytmoqchi, O'zbekistonda mana o'ynab yurdim ham, aylanib dam olib yurdim. Bu yerda ishingiz ketaverdi. Ishlavordim. O'zbekistonda ham olib ichdik o'zimizga ham. Yana boshqa kompaniyalarda, aynan sitiyoviy marketing, bu kompaniyalarda, demak, o'zingizni biznesingizni qildingiz, saytga odamlashtirib qildingiz, ammo sol har oylik daxot kelib turibdi. O'zingizdan keyin farzandingizga ham, demak, shu biznesni kak meros qilib qoldirib ketsa ham bo'ladi. Da. Bu yerda ham shunaqami yo'q? Xuddi shunaqa. Xuddi shunaqa. Bu kompaniyani eng yaxshi tomoni, kompaniya ochilganiga 21 yil bo'lgan bo'lsa, bu kompaniyani uchriditel, ya'ni tashkil qilgan odam bilan to'g'ridan-to'g'ri gaplashish imkoniyati bor. Bu imkoniyatni hech qayerda ko'rmaganman. Shunaqangi imkoniyat bor, to'g'ridan-to'g'ri. Orada aytib ketish kerak, bu biznesni hozir qildingiz, ishladingiz, keyin vataningizga qaytganingizdan keyin pulsiz qolmaysiz. Sizni orqangizdan kelgan odamlar baribir mahsulot oladi-da, chunki foydasini biladi. Uni orqasidan yana kimdir keladi. Siz uyda o'tirib ana shu odamlar ishlagani uchun ham sizga qanaqadir protsent kompaniya beradi. Ishlamasangiz ham stabilni pul kelib turadi. Orqangizdan odamlar keladi-yu. Shunda ham o'zingizga stabilni oylik kelib turadi. Do'stlar, hamma gap-so'zlar eshitinglar. Demak, telefon raqamlar ekranlarda ko'ryapsizlar. Bemalol murojaat qilinglar, qolganini yana opalar o'zlari yaxshi tushuntirishadi, to'g'rimi? Nimandir balki propuska qilganmiz. Agar savollar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Komentariy yo'q bo'ladi. Yo'q, telefonlarga telefon qilib murojaat qilsin. Sog'liq tarafdan bo'lsa ham, sog'liq uchun. Men pul ishlamoqchiman degan marhamat. Sog'liq tarafdan marhamat. Ozmoqchilar kelinglar marhamat. 103 kilo edim, mana 3 oy 4 oyda 87 kilo vest bilan men hozir. Bu juda katta rezultat. Bilgan odamga. Siz ham ozdiramiz mana xudo xolasa. Yo'q. Rustamjon, shu yerda bitta gap qolib ketdi. Endi meni ko'proq biznes bu yerda ko'proq meni ko'pchilik tanidi. Sitiyoviy kompaniya. Agar hozir men uxlab yotgan joyimda Oriflame marketing planini aytib bersa, ko'zimni uxlagan joyimda aytib beraman-da. Xuddi shuning singari bu kompaniyada yana juda ham
zor farklar var. Bu farklara en birinci mahsulotu için hiç qachon uyalıp qolmaysiz. Mahsulotni sotdingiz, ana şu mahsulot aytgan joy, aytgan va'dasini üstidan çıkadı. Yüzingizda dog'ni ketkizaman dedim, yüzingizda dog'ni ketkizadi. Sochingiz to'kilishini yo'qotaman dedim, yo'qotadi. Ozdiraman dedim, ozdiradi. Davleniyani tushiraman degan choy realni tushiradi. Realni prosta pulingizni havoga uchirmaysiz. Bu en katta plusimiz. Yana bitta plusimiz zakaz qilib kutib o'tirmaysiz. Magazinga keldingiz, oldingiz. Yana bitta plusimiz bitta ID nomer. O'zbekistonga bitta dona nomer, bir dona. Hozir mana Rossiya 007, Rossiyaning nom kodi, strani O'zbekiston 998, Qirg'iziston 996. Qayerda registratsiya bo'ldingiz? Turkiya, Yevropa, любой joyga dastavkalarimiz bor. Любой joydan turib registratsiya bo'lsa bo'ladi. Ana shu bitta nomer bilan mana hammamiz bu yerga bog'lanib qolmaganmiz. Vaqt keldi, to'y qilishimiz kerak, yillab qolib ketamiz, uy solishimiz kerak. Bu yerda ishladingiz, odamlaringiz bor, dunyoning har chekkasida siz O'zbekistonga ketdingiz. O'zbekistonga bordingiz, ana shu yerda ham agar pulingiz kamroq 40-50 ming bo'lsa, IPO orqali, nastavnik orqali pulingizni snimat qila olasiz. Agar pulingiz kattaroq bo'lsa, O'zbekistondan IPO ochib, nalogingizni to'lab, halol yo'l bilan ishlay olasiz. Yangi nomer ochishingiz yoki bu yerda Rossiyada topgan pulingiz shu yerda tugatib ketishingiz umuman unaqa emas. 21 ta davlatda bo'lsa, 21 ta davlatda. Da. Turkiyada ham mana ishlaydi-da, ayni nomer ishlaydi. Turkiyada ham komandamiz bor, Turkiyada bor, Rossiyaning juda ko'p shaharlarida bor, Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekiston. Hamma joyda komandamiz a'zolari bor. Eng asosiysi bu o'zbek, bu nimasi yo'q, registratsiyasi yo'q, patent qilish kerak, da? Shunaqalar yo'q. Dokument qilishing kerak, yo'q. Nastavnik orqali olsa bo'ladi pulni, IPO ochmasa ham-da mana. Yoki men aytganimdek, tovar olsa bo'ladi, shuni puliga mahsulot olsa bo'ladi. Uy uchun kerak. Baribir magazindan dunyo pasta olamiz. Idish yuvgan mahsulot olamiz. Barbi olamizda shu narsani. Bu kompaniyada bo'lsa, kech bo'lmaydi. Bitta narsani aytib o'tmoqchiman, masalan, oddiy idish yuvadigan mahsuloti biz arzonligiga yuramiz, endi to'g'ri gapni aytish kerak. Metta men ishlab ketishim kerak. U arzon narsada ximikat ko'p bo'ladi-da. Unda idish yuvasiz, idish yuvgandan keyin idishda dog' ozgina ali mahsulot qolsa ham bundagi mahsulotimizga ziyon keltirmaydi. Agar u ximiyada ximiyasi ko'p bo'lsa ziyon keltiradi oshqozonga, boshqaga. Baribir olamiz, jichcha qimmatiga olsak, zato uni uzoq ishlatasiz. Ozgina solasiz, sifatli narsa. Endi sifat darajasida, demak, baribir ishlatib ko'rmaguncha odam birovni yomaydi. Albatta. Maslahat berardimki, demak, kim agar lishni bersa bo'lsa menga o'xshab, men ham balki Boshlaymiz. Lekin bir harakat qilib ko'ringlar. Telefon nomerlari qo'yaman, o'qolar ekan, bemalol bog'lanib, ularga yana batafsil so'rash mumkin hamma narsani. I farqi yo'q-a, Sankt-Peterburg, Moskva, Yekaterinburg, butun Rossiya, butun O'zbekiston. Onlayn usulida, da, borib-borib boshqa shaharlarga ham bormoqchimiz. Shu nomerlaringizda WhatsApp, Telegram bormi? Hamma yo'q. WhatsApp, Telegram bor, ulardan ham murojaat qilishingiz. Telefonda qilolmasa WhatsApp, bo'lmasa Telegram. Yoki Instagram. Kimdir mana opam aytmoqchi 40 ming oylik oladi, bu oylik menga kam deydi-da, ertalabda aptekaga yursam, ertalabki kechqurunga ish topishim kerak deydi. Xuddi mana shunaqangi odamlarga bemalol podrabotka deb kirsa bo'ladi. 10 mingdan boshlaydigan 20 mingga chiqaradigan 30 mingga chiqaradi. 3 oyda 100 mingga chiqdingizmi? Albatta. Bizda ichki tashqi narx yo'q, bitta narx bor. Da, 20% skidka, 30% skidka degan narsa yo'q. Marketing bilan haqida yana aytib o'tib ketishim kerak bo'lgan asosiy joylarni aytib qo'yay. Baribir CTV'lar kuzatadi deb o'ylayman. Bu kompaniyada bitta odam chaqirdingiz. Masalan, Zulayho opam qachonlardir taklif qilingan. Zulayho opam aktivni bo'lgani uchun har oy Zulayho opamdan men 2000 rubl imej qilaman. Har oy, bir oy emas, 2 oy emas. Masalan, hamma joyda taklif qilganga pul, sovg'alar bor, bir marta beriladi. A bu yerda har oy 2000 rubldan. Dopolnitelni. Agar men tagimda 15 ta odam ishlatsam, men 15 ta odamdan har oy 30100 rubl olaman. Ularni avgustda registratsiya qilmaganman, ularni yanvarda registratsiya qilganman masalan. Ana shulardan hozirgacha men pul oy eng zo'r tomon oy yopildi, ikkinchi chislo yarim kechasi уже bilamiz. Hammamiz oyligimizni kuzatamiz. Har oyda, bir oyda. Har oy. Birinchi o'zingizning oyligingizni ko'rib turasiz qancha chiqib ketganini. Prilojeniya bor. Ha, men bugun 10-kun bo'pti, masalan, men 15 ming ishlabman.
Ko'rinib turadi. Keyin undan tashqari podarishni sertifikatni podarishni beradi, undan tashqari bonus mana nastavniklarga beradi. Birontani olib kelsangiz Umidaxon aytmoqchi 2000 rubl sizga obязательно kompaniya beradi. Sakpatchi bormi? Bor. Sentyabr oyida. Hozircha Dubayda. Endi agar Xudo xolasi Alloh nasib qilsa, borib qolishimiz mumkin. Sayohatlar ham bo'ladi. Sayohatlar bo'ladi. Sentyabr oyida Abu Dabi. Aha. Ana shu sayohatlar uchun kompaniya DS kvalifikatsiyasidan boshlab, shunaqa kvalifikatsiya bor. Tagizdan liderlar chiqarasiz. DS degan Diamond Star kvalifikatsiyasidan boshlab, sentyabr oyini 22-sentyabrda inshaalloh Abu Dabiga 8 kunlik sayohat bor. Abu Dabi даже Dubayning eng kuchli, eng zo'r shaharlaridan bittasi hisoblanar ekan. Alloh nasib qilsa, bo'ladi. Kompaniyaga kelishda birinchi İşonch o'zingizda bo'lish kerak ekanda, men ishonmasdan bo'ladimi, bo'lmaydimi, foyda qiladimi, qilmaydimi deb kelib 28 ml mahsulot oldim. 12 ming, 13 ming pul qaytdi menga. Yarim puli menga bekorga keldi. Uni ham ichib, ichmay orada. İçmadim boshida, ichdim, keyin ta'sir qilmayapti-yu dedim, biz sabrsizmiz-da. Lekin sabr bilan hamma narsani baribir chechacha sabri bo'ladi. Sabr bilan qilsangiz foydasini ko'rasiz-da. Keyin ko'rdingiz? Ko'rdim. Allohga shukr. Foydasini ko'rdim, keyin o'sha puli qiziqtirib qoldi. Qarasam, u yerda ham ishlayman, kampir qarayman. Bu yerdan ham foyda. Men aytdim, uyda yotib, internetga alib o'tirib, odam topsangiz bo'lar ekan, klient topsangiz bo'lar ekan. Kasal bo'lib qolgan odamlarga, oq tushganlarga ham-da, masalan, oq tushib ketganlar ham qiylanadi. Shularni ham davolaydigan badlarimiz bor-da. Sog'liq uchun kirganman, lekin biznesga aylanib ketdi. Mana Xudo xolasa, Yulduz nimasi kvalifikatsiyasini yopdim. 3-oy yopgan odamga ofis ochib beradi kompaniya. Plus u ofisni ochgandan keyin qarang, o'zim ham oylik olib ishlayman, bonuslar beradi. Ofis ochganimga kompaniya yana prodajamdan 7% pul beradi. Da, 2 millionga savdo qilsangiz 7% qaytaradi. Ha, 7% qaytaradi. 100 ming qilsangiz 7% qaytaradi. U yoqdan ham foyda qilaman, bu yoqdan ham. I sog'liqdan ham. Sileno oblasti tanlasak shaharda taklif qilishyapti. Shu sentralni Senay plochadi shu yerlardan mana shu sertifitsirovani ofisimizni ochmoqchimiz. Hamkor bo'lyapti biz hozircha. Xudo xolasa biznesimizni hamkorlikda. Albatta ofisimiz ochganda yana qayerda ochilganini aytamiz. Kim qiziqsa, yana ham chuqurroq o'rganmoqchi bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. Narsa kerak bo'lsa, kela olmasangiz, dastavkalar bor hozir. Olib berishadi, dastavka. Bo'ldi, dastavkaga 200 so'm to'laysiz, tamam. Men kela olmayman, ishlaman deganlar uchun. Qancha insonlar, mana men o'zim grijam og'rib, semizlikdan qiynalib kelgan bo'lsam, hozir masalan 100% yaxshiman. Oldin 3-etajga men chiqa olmaganman, xonsirab qolganman. Hozir bemalol chiqib ketaman. Samokatlar meni yuraman mana. Endi mashina meni ham Xudo xolasa. Inshaalloh. Da. Demak, nima bo'lgan taqdirda ham ishingizga omad. Xudo xolasa qo'llab-quvvatlash bizdan. Albatta. Demak, o'zingizlar eshitdinglar, qayerga samosini ko'rsatib berdik. Telefon raqamlar turibdi ekranlarda. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Qolgan gaplarni batafsil o'zingizlar tushuntirasizlar. Albatta. Rahmat sizlarga ajratilgan vaqtingizlar uchun. Rahmat. Biznes ko'ringlar, balki bu bizneslar kelar. Hali hech narsaga kechmasdi. 84 ga kirgan ayol ki ispanski o'rganyapti, meni qarayotgan kampir. Aytadi, hali dedi, meni vaqtim bekor o'tib ketyapti, deyapti. Shuning uchun vaqtimiz bekor o'tmasin, harakat qilib ko'rish kerak. Yiqildingizmi, yana turib chiqib ketavering. Yiqildingiz, yana turib chiqib ketavering. Pul qo'lda kiri topiladi. Faqat shu harakat qilish kerak oldinga. Lekin gapingizga besh ketdim. 84 yoshli ayol ispanni o'rganyapti. Siz hali ham o'tiribsiz. Gapir. Sog' bo'linglar, rahmat. Rahmat sizga ham rahmat. Sizlarga sabr tilab, like, kommentariya, podpiska. Xayr.